Hamma Voy qo'ydim. jon. Tiring menga ham o'zingga ham dedi. Nimani dedi? Aka, aslan aytaymi desam indamayapti keyin ichida aytyapti. Mikrofoningni o'chir, Grinch. Mikrofoningni o'chir. Yana qanday qarshi. Kel, mani mut qiling. Meni. Nechisan? Ur ekansan. To'rt. Ur, o'tamiz ur. Alo. Bir. Ketgan-ku, dabba. Bir chiqib ketdi, bo'ldi уже. Yo'q bir. Kim mana yonimda yurgan? Streamga ketdi, брат. Stream ketdi. O'q jalab Islamboy bilan tushib qolgan bo'lsam, Ana paytida qanday hozir? Ha, esladim. Aslamboy. Deb ha? Kompyuteringiz bor edi-yu deydi. Men borayotgan joyga hech kim bormasin, iltimos. Mana keldi. Aka? Alo. Bega. Bega bo'lsa, Begzod bo'lasiz mana. Begzod aka. Beksit aka, Labay. yaxshimisiz? Ey, бля, anaqa Yaxshi, keldi. yaxshi. Bigfoot keldi, Aslan. Xayrlisiz aka? Ha, Sen tomonga. keldi, keldi. Aslan degan Aslan boymi qadimgi 100 hisob beradigan? 100 yuz beradigan? Ha, o'sha 100 faqat 100 yuz beradi aka. Aslanboy Toshkentskiy degan. Aslanboy taniysizmi o'zi? Uy, Men aldadi-da bir ikki marta shogirdlar. Boylarning kulishida. Nima deb aldadi? Menga moshin keldi. O'shalar aldashdi-da mani yutishimni solib berib olib qo'yishdi обратно. Aslanboy aldadimi sizni? Ha aka? Qochib ketyapti. Ha? Shogirdlaysan bormi? Sizda shogird nima qiladi aka, PUBG o'ynab o'tirgan bo'lsangiz? Yo'q, haligi mana yutish hisob beradiganlaringiz bor-ku, botingizmi, Telegram botingizmi? Ha, shular aldadimi? Ey, ana. Oshkor bo'lyapti. Oshkor bo'lyapti. Yo, odam keladi. Keldi mashina. Chalab o'tib ketdi. Aka, ismingiz nima? Bekzod ismim, Bekzod. Urushasizmi birga bir? Ha? Nima deysiz? Urushasizmi? Men bilan birga bir yakkama-yakka solishasizmi? Botman, yaqinda kirdim. Ya, men sizga o'ynashni bilasizmi deganman. Urushasizmi birga bir debman. Yakkama-yakka solishasizmi? Nima degan? Yakkama-yakka solishasizmi degani hayotda. Yakkama-yakka. Ha, hayotda ha, u erkakcha ko'chada poulichniy bo'lsa, Voy jonim, aka ko'chamisiz? Ha, ukam ko'chamisiz? Ha, lekin men bu lobbi men buda tusholmayman, lekin botmanda bo'ynimga olaman, bo'yniga olgan yigitchilik deb qo'yibdi. Bo'yningizga olmang, og'zingizga oling, uzr. Qizishib ketdim aka. Og'zingga berishim mumkin, lekin unaqa qilib aytma, okey, xafa, to'g'ri gapiryapman-ku men. Hazillashyapman aka. Nechinchi yilsiz? Men unaqa qilmang, endi 91-yilman. Voy bile, hazillashdim aka. Amaki ekansiz. Nechta bolalardan nechta aka? Bolalardan xudo xolasa uchinchisi yaqinda. Yaxshi, aka. Bizga ham nasib qilsin. Kattalar maktabga borishadi, o'qishga borishadi. Oo, yaxshi. Yaqinda o'ynab boshladim, endi qiziqish bor. Zo'r. Aslanboy degan agar o'sha streamer bola bo'lsang, yo'q, hurmat qilaman, yaxshi, zo'r, gap yo'q. Rahmat aka, uzr so'kkanim uchun bilmadim. Bile, boboyni so'kib qo'ydim, ey chat, jalla, boboyni so'kib qo'ydim. Ular minus aura. Rahmat aka, rahmat. Bile, so'kib qo'ydim, ey, сука. Do'stim. Boboy odamni so'kib qo'ydim, ey, bolalari bor, ro'zg'or tervat edigan odamni so'kib qo'ydim. Jalla. Menga tarakan. Qanchalik isqirt bo'laman, ha, so'kinglar iltimos mani, bile, boboy. 91-yil boboyni so'kdim, bile. Men bo'qman, man aytinglar menga, yuzimga aytinglar mana shu narsani. Bo'qsan Aslanboy deylar, iltimos. Ishlarlar o'ynab bo'lmas ekan, odam ham qolmas ekan o'ldiradigan. Yo'q, aka, unchalik emas lekin. Aka, lekin uzr so'kkanim uchun men bilganim yo'q edi. Uzr, ha, kechirsangiz kerak. Bilmay so'kib qo'ydim. No, eshitilmayapti. Bilmasa so'kib qo'ydim demak, kechirarsiz. Ha, hech qisi yo'q. Hali menga nima sal kuchaytirish iloji yo'qmi bu akkauntimni? Kuchaytiramiz aka, 100 tashlab beraymi? Ha, pulimga tashlab bering, arzonroq qilib. Necha yuz aka? Keldi odam. 1 millionga 325 yuz bor olasizmi? Hazillashdim. Keldi odam. Beraman, mana. Akkauntmi, mana bu X kostyum, lednik, ledniklari bor narsalar nechunga pul bersa Voy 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 voy. Долбоёб. Nima bu? Ey, Sardor Gang qanday ulyapsan? Стоп qo'ying, kutyapti. Aslan bo'q, aslan haromi, to'g'ri aytasizlar, bolalar, chunki men noto'g'ri ish qildim. Ey, qayish. Odam? Моя тема bo'lyapti-yu bu yog'i. Qanday ekan? Tomga chiqyapti-yu, Sardor блядь. gangster degan haligi gangster emasmi? Nimada? Yo'q. Avtomobiliga chiqaman deb yurgan? Men Saturnman o'zi, aka. Ha, Tysonni- gangster degan bittasi bor-ku, TikTokda battle qiladigan bor. Ha, men o'sha bo'laman, men bo'laman, aka. Men Toshkentlik emasda, Nukus qolaman. Aka, kazino o'ynamaysizmi? Aslanboy promokodi bor. 1 million tashlaysiz, 5 million tashlab beradi. Kazinoga yo'qman, lekin mana bu Nukusda bormanda, Toshkentlikman. TikTok Qani bular? Ey! Bir internetim qotib qoldi. Man nima bo'ldi? Kel. Alo. Ha. Chat nima bo'ldi? Internet qotib qoldimi? Ey, nima hayot deyapti, nemis. Internet qotib qoldimi? Nima bo'ldi? Chat? Stream yaxshimi? Ishlayaptimi? Donat, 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 donatni ko'r. Bilay, qanday ko'raman hozir? Streamni orqaga qaytarib ko'raman hozir. Qani? Aslanboy? Ishlab, ishlab, ishlab. O, aka. Aslanboy? Yiban издеваться qilurmagan, hurmat qilib. Akkaunt nima qiling? Menda odam bor, kelinglar. Охуеть! Nima? Jasur kazino degan odam necha pul donat qildi? Nima bu? Necha pul bu? Qani? Nechi pul? Necha pul bu? 808 mingmi? 888 mingmi? Bundan oldin ham donat qildim bu odam. Hozir shunda 888 ming donat qilganmi? Yoki men ko'zim ko'rmi? Ha, davlat. 808 ming qo'yibdi, yibba. Как это понять, нахуй? Казино? Aka, men kazinomga o'tmaysizmi, Aslam kazinoga? Ya, Jasur Ha? gapirmay o'tingiz bormi o'zi? Aslanbek aka, номер один. Номер один тут только один. Aslanboy kazino. U o'ynab yurmang boshqalarni. Jasur kazino degan nik kerak emas. Aslam kazino qo'yish kerak nikda, aka. Endi bu donatdan kelgan harom kazinoni pullarini nima qilamiz, chat, aytinglar. Yoki aka o'zi mehnat qilib topgan pullardan tashladimikan, ha? Nima bu? Kimsi bu? Basharingga qo'tag'imsan Bumblebee'ni o'zingga sizga. Bor. Bor, aka, odam turibdi ikkita man. Gandonni qara. Alo. O yiban pullar qayerdan o'tyapti? E, oldimda odam yuribdi, jonim yo'q, o'laman hozir. Ey, yiban bizda ham yonimizda odam bor. E, qotag'im ham yo'q, 770 mingga qarab o'tiribsan, jalab. Qayerda Grinch? Woo! Mana uyda ichida, mana uyda bor. Ha, bu ichida tepasida. Tomida yuribdi. Titanic. Ha, tomida bormi? Uydagini o'ldirib yuboraylik. Haromxo'r ekansan. O'ldirib yuboraylik. 880 ming. A, 777 ming ham tashlabdi jallab. Nima bu? Ismlari nima edi, братан di? Ismi nima edi akani? Bundan oldin ham 777 ming. Voy бля. Bizim. E, boshqasi ham kelyapti. Bitta, bitta. Joni yo'q uni. Ay jallab. Harom. Bo'ldi, joni yo'q. Chiqyapti tanga. Aslanboy legenda bo'lib ketdi. O'l, joni yo'q. Joni yo'q, o'ladi. O'ldiradi. Kulini ham o'ldiradi, chek. Первый. Bam. Хорош. Yana bitta keldi, eshitding a? Да, eshitdim. Mana bu bitta keldi. E, rahmat donat uchun, jallab. Mani promokodimni ishlating, если что, братан. Номер один промокод. Пиздец, qanday donat qilib yuborish mumkin, e? Ha, Grinch? Titanic kazinoda. Nechi pul? 1,5 million qo'yib yubordingmi? Qancha pul olib grant? Ketgandom. Хорош. Top aziz kafan. Общий nechi pul donat qildi bilmadim. 1,5 million donat qildimi? 777 ming и 888 ming tashladi deyishyapti. Aslamga rahmat jigarim от души. Давай, давай, 1 million. Ketding. Hozir. Под zona qo'yib ketdik-ku. U jalab zona yaxshi yerkan a bunda. Yoki Bu bu мужик bu. 1 million tashlamang. Ketdi o'zi bundan keyin. Niki Jasur haromxo'r. Oh! Jasur haromxo'r deysizlar-da. Jasur kazinomida nimadir edi nik. Agar harom pul bo'lmagan bo'lsa rahmat. Agar harom pul bo'lsa unda ham rahmat. Dur. Men yaxshi niyatda berdim edi-da. Topyapman. Alo, alo, yigitlar. Sizda harom pulingizni men baribir halol qilib uzr. O aka, Jasur ko'cha. aka gapiryapti. Aslam edit shu Yo'qmi, Yakutza yo'qmi, kurugingizda yo'qmi? Узкий круг da. Yo'q. Men o'z круг im yo'q aka, o'zimman. Yakutza degan bola bor edi, sizlarga o'xshagan. Streamermi, streamermi? Ha, shunaqa. Yo'qmi ular sizlarla o'ynamaydimi? Yo'q, bilmadim aka, xabarim yo'q. Men anchadan beri gaplashganim yo'q bilan. Sevgidan Ay, kelgan sizlar bilan- bo'ri bu aslan. Syomkalar qilib o'tiradi. Yo, men Aslanboyni nimasiman, fanatiman. U like bosib yuraman YouTube'da. От души aka. Men hozir Aslan YouTube'dan qilaman. O, от души lekin. Oo, oo. Nech pul bu? Серьезно, серьезно, javob erkakcha shunaqa qilardim. Nech pul bu? Tashlaysan, 1 million tashlaysan. Похуй. Bu nech pul bu? 2 million 200. 2 million 200 ming tashladimi jallab? Jasur kazino aka, anavi, если что, anavi qilamiz, nimadirdi? Mehmon bo'lmaysin bir kun uyimga? Zur, hazillashdim aka, hazillashdim. Atak mehmon bo'lsangiz, bemalol. Muammosiz. Брат, menga ham tashlang 1 million. Ah, uy. Tashlagan puldan 500 ming. Мужик, мужик. Suhbat qilamiz. Ебать. Ha, мужик, qara. Уже shunda братан почти 4 million donat qildilar. Да, да. Бля. Да, братан, добиваем menga. Rahmat lekin братан Jasur kazino. Jasur kazino. Kazinochi братан lardan donat kelyapti. Boshqa kazinochilar ham yo'q, pul tashlasin, iltimos. Dur. Jasur брат deyish kerak, reklama ketyapti. Ha, Jasur брат. Kazino harom. Kat, lekin kazino harom. Borib o'ynab o'tirmanglar. Kazino harom. Va bu 22 million tashladimi hozir yo 2 million 200 mi? 2 million 200. Qani anavi, ey, qayerdan otyapti? Man nima uni ko'rma. Asabim buzmay, yibban Bumblebee. Oy, oy aka. 1 2 3 4 5 6 7 Akkauntim kuchaytirib 2 million. iltimos. Ko'tmisiz, nikim o'qimadingiz? Adhambek jigarim o'qiyman. Aslan bu 100 dan 100 oling. Uy, ko'rdim men odam. Yo, Uyni ichiga kirib ketdi. Foydasi yo'q, menga hech tushmaydi deyish nima bo'lsa. TikTokda sharmanda bo'lyapsan Aslam Ko't. Nima degani u TikTokda sharmanda bo'lyapsan Aslam Ko't? Olyapman, seryo, Nima siktiryapman ko'timga? Oldim, sani yutsingni oldim hammasini. Nima? Hech tushmaydi, qancha? Nima? Qarang aka. Nega ham tushmaydi-da. Aslam UC, Aslam UC original. Boshqasi ana Aslam UC 1 unaqalar yo'q. Aslam и просто UC. Uka. Siz aytgan o'sha nimadan oldim menda screenshotlar ham Telegramda bor. U mani o'zimni originalim aka, lekin undan anavi bo'lmaydi, nimadirda aldov qaldoq bo'lmaydi, chunki agar ular aldasa mani o'zimni obro'yim minus bo'ladi. U hech qachon aldamagan Aslam UC. Ha, mayli sizga bir iltimos, akkauntim kuchaytirib bering, nima bir-birlarini qilib, bir-birlarini sovg'a qilasizlar-ku. Aha, bo'ldi aka, farqi yo'q. Konkurs, ham konkurs, konkursga qatnashing. E, zona, ey, zona, kit, kit, kit. Okey. Xo'jala. Sikib qo'yding. Voy, ебаный Bumblebee, nikinga qo'tag'im sani. Нахуй o'zi bu yerga kelding? Bilardik shu yerda fight bo'ladiganini. Voy, jiyalar. Ma ishongim kelmayapti, anavi Jasur aka degan odam haqiqatdan hozir menga pul tashladimi? Или как нахуй? Долбоёб 2 million 200 tashladi. Долбоёб 2 million 1 200 millionini tashladi. ilm menga. 1 millionini ilm menga. Yo, qo'tag'im ilnama senga. Voy bilaman. Mikrofoningni o'chir, Grinch. Akaga UC deb yozinglar chat. E, ha, qani ana aka? Недавний da turadimi aka? Chaqiraymi? Chaqiraymi? Turadi, turadi. Begamidi, братан? Turadi. Bo'l, chaqirdim. Chaqirdim. Chaqiraymi? Ha? Chaqirdim, chaqirdim. Чё-то qabul qilmayapti-ku aka. Ha, bo'l. Energetiklar qo'yapti. Aka? Chokolad. Buq bilan chokolad litr. Ha, keldim men. Zo'rmisiz? Bega 100 1991. Hozir men sizni друзей. Borman, man streamda прикол qilib yubormang lekin. Ya, bo'ldi. Hozir men shunday друзей olib qo'yay. Hozir, hozir, hozir. Qo'ydim endi. Baribir legendalar, baribir hammasi legendada bu yerdagilar. Shunday aka. Sizlar uchun bu sharafda sizlar bilan o'ynaysiz. Shunday hozir men sizni shunday друзей olay. Menga ham tashlang aka, men ham Sardor gangsterman legenda. Ne, gangster? Sizlar bilan o'ynash bizlar uchun sharaf-da. Sardor gangster. Bilaman, siz topil. Ha, bu topdim. Aka, qarang. Necha yuzi kerak sizga? Nima, qanaqa skin yaxshi ko'rasiz? Snorzi, Snorzidan Skruziga salomlar. Hop. Lednik bilan bitta Lednik? bo'lsa, Lednik bilan X kostyum deysizmi? Ha, bitta X. Qaysi Ha, bir bitta bo'lsa bo'ldi. 2 yildan beri tushira olmayman-da o'zi. qaysi bir faraonmi, nima, qanaqasi aka, ayting. Qanaqasi kerak sizga? Bir Faraon legenda, ha, to'g'rimi? Endi men uncha farqiga bormayman-da. Man ham lekin tushunmayman, faraon legendami. Bo'ldi. Faraon bilan Lednik, a? Ha, shu bir iloji qilib bering, iltimos sizdan. Bo'ldi. Aka, Xalqlar uchun. qarang, qarang aka, Bitta. Akkauntingizga UC tashlaymizmi yoki akkaunt beraymi sizga? Qaysi biri? Menga akkaunt bersangiz ham bo'ladi, UC tashlasangiz ham. Menga umuman UC ga bermaydi. Men 2 yildan beri bir где-то bir 7-8 million pul tiqdim, foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Bo'ldi, men sizga akkaunt beraman aka. Bot akkaunt bo'lib yotibdi, hech nima. Bo'ldi. Hozir men o'zim bitta akkaunt ko'ray. Faraon mana sani ustingda turgan faraonda, to'g'rimi ana Grinch? Ha. Bo'ldi. Faraon ja 7 bo'lmasa ham 4, 5 bo'lsa bo'ladi-ku, to'g'rimi aka? Bo'ladi, ha, menga. Bo'ldi, Простой bo'lsa ham bo'ladi. Bo'ldi aka, men sizga bitta faraon akkaunt, o'sha ichida Lidniki 5, 6 bo'ladi. Men shunaqa akkaunt qilib beraman men sizga. Bo'ladimi shunday qilsak? Bo'ladi aka, rahmat от души Qoraqalpoqdan. Bo'ldi, bitta duo qilib qo'ysangiz bo'ldi aka. Men sizga hozir akkaunt olib, bolalardan so'rayman. Agar faraon bo'lsa, hozir olib beraman. Agar faraon bo'lmaydigan bo'lsa, men sizga hozir Grinch akan Telegramini olgan. Hozir men Telegram ko'rsatmay hamma yozib tashlaydi menga. Akan Telegramini ol, men akkaunt olaman, tashlab beramiz. Ertaga streamda kirasiz, xo'p, o'sha faraon akkauntda aka. Bo'ldi, gap yo'q. Bo'ldi. Души bitta duo qilib qo'yamiz. Agar bu Bo'ldi. xizmatlar Toshkentga tez siz boraman, men desa bir haq berib ketaman. От души. Bo'ldi aka, xudo xohlasa. Mana bu Sardor Genga друзья tashlang, keyin anavi Telegramingizni nomermi yoki nimadir yozib yuborsangiz, bu menga beradi-da Telegramingiz. Keyin men o'zim yozib sizga akkaunt, login parollarini tashlab beraman. Mazza qilib o'ynab yurasiz aka. Faqat o'ynagan vaqtingiz esingizga men tushsam bo'ldi. Tamam, ben gangsterga tashlab, этот игрок уже отправил bir nima Друзья ni olib deyapti. tashlab qo'ying может. Tashlab sizga друзья sini olib qo'ying. Bo'lmayapti. Telegram raqamni aytsam yozib Sizga olasizmi? tashlab. Yo'q, raqamingizni aytmang hozir. Qarang, raqamingizni yozib yuboring. Shunga raqamingizni yozib yuborsangiz, o'sha Telegram bor raqamingizni bu yozib oladi. Agar hozir aytadigan bo'lsangiz, sizga chatdagi odamlar ham yozadi-da. Ha, manga друзья kelibdi. Bo'ldi. Sardor akani друзья si kelibdi. Men bosdim, Bo'ldi. Принимать qildim. Bo'ldi aka, друзья sini olasiz. Men sizga hozir akkaunt so'rab, bolalardan surishtirib beraman. Agar bugun bo'lmasa, ertaga stream qilaman. Ertaga xudo xohlasa soat обед dan keyin 3-4 gacha akkauntga kirasiz. Stream qilamiz, streamga kirasiz. Xo'p. Bu yerda hozir mana 3000 ta odam ko'rdi. Xo'p aka, gap yo'q. Ertaga bo'lib qolmang, men ko't bo'lib qolmang bularning yonida. Типа gapiga javob bera olmasganda, men sizga ertaga akkaunt beraman aka. Bu ko'pchilikka yo'q. Bu gap yo'q, rahmat, от души мужик. Gap Bo'ldi yo'q. aka, xursand. Toshkent zo'r. Xursand bo'lsangiz bo'ldi aka, от души. Grinch anav qildingmi? Друзья larni oldingmi? Nomer tashlab? 2 yildan beri o'ynayman, hech. Ya aka, mani maslahatim hech qaysi o'yinga yoki boshqa narsaga donat qilmang, rosti mana PUBGgami yoki boshqasigami. Donat qiling agar. Nimadirdi olgingiz kelib, anaqa qilsangiz, donat qilsangizda. Agar kattaroq narsani tushiraman desangiz agar ha. Aka, O'sha sizni nima qiladi, maqtaydida, o'shandan keyin. Mana men sizga ertaga o'sha akkaunt hammasini hal qilib beraman aka. Tushirishga menimcha katta pul solish kerakda, to'g'rimi? U katta pul solish kerak, yaxshi pul topish kerakda aka. Shuning uchun kerak emas. Undan ko'ra mazza qilib o'ynaganingiz yaxshi. Yoki bilmadim bir qanaqadir arjungiz bo'lsa, o'shani kuchaytirish uchun pul tashlasangiz bo'ladi. Bo'ldi, Grinch nomerlarini berdilarmi senga? Ha, to'g'ri, tushundim. Ha, Grinch. Yo, berishgan yo hali. Mikrofonini yondir, ayt, nomeringizni bering aka dedi. Beradilar hozir. Sen mikrofoningdan hamma narsang o'chir. Druidadan anaqa qiling, aka. Druidadan anaqa qiling. Yozib yuboring nomeringizni. Men tashlab qo'yaman. Yozib yuboring nomeringizni. Men tashlab qo'yaman. Men sizga yozdim. Men sizga yozdim. Tak, hozir. Shu Druzaga yozib yuborasiz hozir nomerni. Hozir keldi. Voy yigitlar, dahoy odamlar man kelyapti, druza kelyapti hozir menga. Ha, bo'ldi. Mana bitta mana shu Sardor gangni qo'shgan-kusiz, bo'ldi. Mana shunga nomeringizni tashlang, bo'ldi. Men sizga aloqaga chiqaman hozir streamimni tugatganimdan keyin, hop. Bo'ldi aka, hozir nomerimda shu Sardor akaning nimasiga tashlab qo'yaman. Aha, bo'ldi aka, bo'ldi. Kodlari bilan. Tashlab qo'ysangiz bo'ldi. Men streamdan keyin обязательно sizga yozaman. Hozir sizlar streaming, ha. Shu sizlarning streameringni ko'rib hozir menga 300 dan ortiq nima keldi, druza keldi hozir menga. Ha, bo'ldi, anaqa qilmang, qabul qilmang. Hozir ko'p yozib tashlashadi, kimdirlar lekin Sardor gang deb ham yozib oladi. Shuning uchun kerak emas aka. Bo'ldi, shuni qo'shdingizmi? No, hozir shu aka nima ak bervoz tushuntirib yuboring, iltimos. Men Tushundim. tushunmay qoldim. Yo'q, Просто tushundim, yo'q, bro. Yo'q, yo'g'ini tushundim, ha, u. Hozir chat tushuntirib beraman nimagaligini. Bo'ldi unda aka. Men sizga streamdan keyin yozib yuboraman. Hozir men bir ikkita o'yin o'ynay, hop. Men chiqib ketaymi? Ha, men sizga yozib yuboraman o'zim Telegramdan. Bo'ldi, tamom, brat. Adushi, rahmat. Mayli aka, charchamang, sog' bo'ling.